Hey yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan bugun Gaming Uz kanalida bugun bizda yangi video Granny Chapter 2 va Magnet o'yinini birgalikda o'ynaymiz. Videoni boshlashdan kanalimizga like bosing, obuna bo'ling va kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiring. Biz bugun bu o'yinni mazza qilib o'ynaymiz va qasos olamiz sizlardan. Tak akalar, mana bu shopdan bitta narsa sotib olayman hozir. 17800 hammasi full bo'ladi akalar. Hammasini ochdim. Mana. Ochdim akalar. Tak endi play bosamiz. Normalda akalar, bu normalda o'ynaymiz. Extra options bosamiz va bu yerdan mana Galaxy mod qo'shamiz. VIP mod qo'shamiz. Bakka, ya'ni arbalet qo'shdim akalar. Da. Bu Grandpaga shotgun, Denis Knife hozir bu yerda 3tasidan 2tasini bitta bor ekan. Boshlaymiz. U ko'rdilar sizlar ham eshik orqasini. Tak akalar, Galaxy mod qanaqa ekan bir ko'raylik qani biza ham. Boshladik. O'tgan safar xola bizni yomon o'ldirib qo'ydi. Eshikdan endi chiqamiz degan paytimiz shapaq urib qo'ydi bak bilan. O'lib qoldik. Tak turdik biza budakilar. Tog'ajon sher ekan, tog'ajon. Tog'ajonim. Oh. Yaramas, hali sherni tutmadik ham. Mana akalar tashqari Galaxy mod. Xolajon. Keting xola. Akalar arbalet berib qolsa bizning baxtimiz. Rasm. Kerak emas bizga rasm. Pastga tushaylik qani, tog'a ketganmikan? Tog'a ketdingizmi? Yaxshi, ketibdi. Diamond key. Mayli akalar, kerak emas bo'lsa ham olib qo'yamiz. Tog'ajon. O'tib ketdilar-ku. Mana bu yerga ochib kirib degan. Yo'q, akalar, bu yerda hech narsa yo'q. Tak bizda taktika bor akalar. Mana bu yerga tashlaymiz. Ovoz chiqdi, o'zimiz tepaga chiqib ketamiz. Yo, ovoliymi? Ha, ovoliy qani Galaxy mod bir ko'raman. Qani? Qayerda paydo bo'ladi hozir? Mayli aka, tashqariga chiqib ham ko'raveramiz. Mana. Ana shunday bo'ladi shekilli. Tak bu yerni ochib olaylik-da. Nima bor? Spark plug akalar bizga kerak emas. Mana yerdan krobar chiqsa zo'r ish bo'lardi. Uypimga kerak emas. Miltiq tog'ada, bu ham kerak emas. Mana bu. Kerak bizga lekin. Yo'q, bu yerda ham krobarni qayerdasan, krobar? Krobar chiqsa zo'r ish bo'lardi akalar, bizdan olmasimiz. Yo'q akalar, krobar. Mana yerda o't bo'lamiz. Tog'ajon, hayli. U bak qayerga kelyapsan endi sen tog'am bilan yurib ketgan payt. Mayli akalar, bakni ko'zi yaxshi ko'rmasa kerak. Yo'q. U krobar akalar, mani baxtim. San mani dardim. Ketdimi bak? Da ketibdi akalar. Monetlarni ochib olaylik-da. Akalar, parani asib qolibdi. Sizlarga ham sezildimi? Yo'q, bu yoqdan paydo bo'lib qoldi. Tegmay qoldi. Akalar, qayerda u? Nima qilyapsan u yerda, tomda? Tuye, man qo'rqmayman. Yo'q aka. Nima qilyapsan bu yerda? Mayli aka, nima qilayotganini o'zi ham bilmas kerak balki. Yo'q. Uxlatib bittasini. Mana tog'ajon. Men osmonda yuribdilar. Bitta bering tog'a. Tog'a bitta qiz, nima narsalar uchayapti meni. Narsalar nimaga uchayapti? Galaxy mod shunaqami? Da akalar biza oyda biza shekilli. Da Galaxy mod shunaqa bo'lar. Security kaliti bering, qanisiz? Qotasiz, tog'a ko'tingiz ham buncha katta ololmayapman. Tog'a jonim, tog'a qot bering menga kalitni. Yaramas shu paytda yiqilgan. Tog'a qayerga ketyapsiz? Bering kalitni. Bo'yningizni bog'lagan. Qoching xola. Qaychi akalar yaxshi. Ber. Qimillama. Mana bak yo'q bo'ldi. Mana akalar qiyib oldik. Tush tezroq. Nimaga tushmay qoldi bu? Aman chiqib ketay. Mana akalar biza fazoda biza. Wow, chiroyli-a. Qanchalik chiroyli. Wow. Mayli akalar, tezroq o'ynab ketaylik-da. Save card. Hech kim yo'qmi? Yo'q ekan akalar. Dangal kirib qo'rqqani quloq sinsin deymiz. Variant chiqdi akalar. Yo'q, qoch. Keladi hozir. Buni bekor olimdan amin oliydi. Ikkalasi ham minus. Tog'ajonim ham tirilib degan. Tog'ajon, qayerdasiz? O'zimni tog'am. Mayli aka, tog'a kelguncha manevlarni tutib turamiz. I see you deydi o'zi. Aha deydi. Akalar ko'rasizmi, yodlab olibman shuni. Xunuk ovozini. Mana yerda ham och bo'ling. Yo'q akalar, bu yerda hech narsa. Tak akalar pastga pastdan tog'a. Mana yerdan ochmabmiz-ku. U door handle akalar. Uchma. Mana tog'a I see you deydi. Mang tog'a miltig'ini o'g'ibdi yaramas. Itvachcha. Mana tashlaylik-da. Qoch, meni miltig'imni yotma. Sassiq qilib tashlaysan. Cho'p uni avvalo o'yna, siyib chichib. Akalar bu yerda bir borib ochib kelaylik, qani nimalar bor ekan. Hech narsa yo'q, kirobar qani. Viu. Galaxy 2 ekan akalar. Eslab qolamiz. Hantwell yaxshi. Tush pastga. Ketdi pastga. Yaramas. Yaramas. Iflos. Bak. Hozir ko'rasan mendan, hozir ko'rasan bakivachcha. Bakingni to'ldirib qo'yaman hozir. Tak bizni miltiqlarimizni olishimiz kerak. Xo'sh, ketdik. Tezroq tur, qimirla, anisilama. Qopqon, qopqon nimaga qo'yasan bu yerga? Keladi hozir. Mana. Kelsin, любой kelsin. Hammasiga javob. Tog'ajon. Keling tog'a. Tog'a, ochkingizni bermaysizmi menga? Ochkingizni bering. Qulog'idagi naushni ham chiroyli ekan. Yo-moyo. Ot. Ha, qo'li qiyshiq. Ot. Ha, ot, ot, nima? Maye, ameni. Xola kelib qolmayaptimi? Mana xola. Ha, xola. Xolam o'zim aqlli xola ketyapti. Yaramas. Endi maqtab turgan joyimni gilas puse ham nimadir. Vaza. Shu yerga uchib ketdi ekan vaza akalar. Mayli, olib qo'yamiz. Bizani kirobarimiz tepada qolib ketgandi. Mana akalar. Handvel pastga tushmadim deymanda. Yo'q, tushibdi. Tak, akalar, bu yerda nima bor? Hech narsa yo'q. Mana bu yerni ham ochib olamiz. Taxtalar asirda tushyapti. Mana bu yerda ham bordi. Yaramas yo'q. Pastga ham bir tushib kelaylikda. U elektroshoker. Ikki edimi? Yo'q, bir edimi? Necha edi bola? Nechani ochyapman? 2 edim, 1 edim. Agar hozir 2ni ochsam, like bosasizlar, 1 ochsam obuna bo'lasizlar. Tak, qara, shu, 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 a, n, shu, shu. Padlokka akalar. Gaplar turasiz, endi like bosasizlar akalar. Elektroshokerni ham topib oldik mana. Voy. Amal mana yerga ham tushirib kelaylik. Hech kim yo'qmi? Tog'ajon, xolajon yo'qmisizlar? Yo'q akalar. Yo'q, tog'a bor ekan. Qoch, sakrab qoch. Sakrab sakrab qochamiz quyonga o'xshab. Mana yerda mana buni bitta olaylik. Tog'allo. Qani tog'ajon? Bak. Ikkalasiga ham javob mana. Yaramaslar. Uchalasi ham shu yerda. Yaramas, sen meni o'ldiruvdingmi? Ma. Dummayni. Dumma, qaranglar dummani. Qazoq qo'y dummasi bo'lyapti. Mana yerda mattomiz ham bor edi. Endi nima chiqib ketdi bu? Mana yerda tursan, qimirlama. Tak, akalar, endi biza handvel pastga olib tushib tashlaylik. Ifloslar o'tgan safar o'ylab tashlagani meni. Qo'lim qizigan paytda endi ota bobosini bobosi ham endi meni o'ldira olmaydi. Padlokka mana yerda akalar. Mana akalar. Oho. Ketdik, qani bir tashqari ob-havosi bilan bir tanishib chiqaylik ham. Mana oho, mazzani akalar, mazzani. Mana osmonda portlayapti. Sochlaringni sariqqa, dunyo shunchalar qimmatmi? Mana itvachini o'ldiradi-ku. Yo, bormi ekan? Ma. Bormi ekan, suvdan o'tmaydi. Qani o'sha ifloslar. Mana xola. Xolajonim o'zimmi? Mana upak. Oh, yaramas deyman. Xolani o'ldirib qo'ydi, yaramas. Nimaga xolamni o'ldirasan? Tog'a qayerda? Pastdan deyman shu tog'a. Qachon? Ha, bechora tog'am qani? Tog'am yo'q bu yerda. Qani men bitta o'q bilan ikkitasi urib qo'ydim. Tog'am xola nimaga o'ldingiz? Qarang, xola, men sizga hozir pianino chalishni o'rgataman, qarang. Men bu yerda turing, men bu yerda. Men sizga pianino chalishni o'rgataman. Nota tushdi, bilmaysiz, xola siz. Qarang. Ko'rdingizmi? O'rganishingiz kerak. Ha, harakat qiling. Kallani ko'tar. Iflos. Sen bu yerga o'rgangani kelgansan. Kalla bilan chol. Ko'ryapsanmi? Ko'ryapsanmi? Cholishni o'rganishing kerak. Iflos. Qanaqa notalarni tushunsan bilmayman. Yerimiz. Ha, mayli akalar. Cho'zib o'tirmaymiz, bular ham azoblanib ketdi toza. Mana u yaramas ko'proq qo'shib kelgan qazoq qo'ydi dummasini. Ha, mayli. Yo, yo, akalar buzilmaymiz. Mayli. Ketdi akalar. Tog'ajon, sizni qani tog'am tirbashkasi. Ana shu miltiq olib ketaman tog'ajon. Ma, ma. Endi mana yerda o'q ham olib ketay. Tog'aga o'q ham qolmasin. O'qni ol. Bo'l, tog'amga o'q qolmaydi. Tirildi bular. Ha, mayli, endi bitta o'ldirib ketaylik-da. Toza asabni buzyapti bular. Ol miltiqni. Tog'ani o'zini miltiq bilan o'zini o'ldiramiz. Kim? U. Ke, birga bir adima degan tushasanmi? Duet. Ma, ke, ke. Ma. Uxla, domino. Xolam qani pianino chalishni o'rgatadi xolam men. Tog'a. Men dumma chizdim. Yaxshi. Orqaga ketyapti-ku bu. Xola suvni qaynatmang. Men sizga pianino chaling dedim, men sizga nimani qilyapsiz ey? Miyangizga uray. Mayli, tog'aga o'q ham qoldirmaylik-da. Tog'a. Ey tog'a. Tog'a. Ana shu miltig'izni olib ketaman, bo'ladimi? Bo'ladimi tog'ajon? Tog'ajon, xolam urishmaydilarmi? Olib ketaveraymi? Olib ketaveraymi? Mana rasmi kimnidir. Sog' bo'ling tog'a. Ana shu miltig'izni olib ketyapman ekan, rozi bo'ling, qarg'a o'tmay olimdan. Tak, akalar biz qochdik bilaman. Akalar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosing, obuna bo'ling. Kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiring akalar. Shu yerda, ya'ni shu yergacha tomosha qilgan bo'lsanglar, hammalaringizga kattakon rahmat akalar. Sog' bo'linglar.